19-cu əsrdə həyat keçirib icat qılgan büyük Qoraqalpoq şairi Berdaq Qarğabay oğlu özüdən keyingi avlodlar üçün juda katta ajoyib va bebaho meros qaldırgan tarixiy şəxs hisoblanadi. U öz davrida yosh avlodning bilim olishi uchun o'zining bilim va ilmini, kuch va g'ayratini ayamagan. Shoir o'z davrining eng bilimdon odamlaridan biri bo'lib, bu uning o'lmas asarlarida ifodasini topgan. Donishmand ijodkor shu davrlarda butun mintaqada yuz berayotgan voqealardan yaxshi xabardor bo'lgan va bu boradagi bilimlari uning ijodiyotida namoyon bo'ladi. Berdaq Qarg'abay o'g'li 1827-yilda Orol dengizining janubida joylashgan Oq Qal'a nomli joyda tavallud topgan. O'sha paytlari butun mintaqaga mashhur bo'lgan Qoraqum Eshon madrasasida ta'lim olgan. Buyuk mutafakkir, betakror iste'dod egasi Berdaq shoir o'z xalqining haqiqiy farzandi. U xalq og'zaki ijodiyotini juda yaxshi bilgan. Shu bilan birga arab, fors, Turkiy tillarda ijod qilgan faylasuflarning va shoirlarning asarlarini o'rgangan. Buyuk bobomiz Alisher Navoiyni o'zining ustozi deb bilgan. Qoraqalpog'iston Respublikasida har yili Berdaq kunlarini o'tkazish yaxshi an'anaga aylangan. Qoraqalpog'iston Respublikasi Madaniy meros boshqarmasi va Berdaq nomidagi Qoraqalpoq adabiyoti tarixi muzeyi tomonidan bir hafta davomida turli xil tadbirlar tashkillashtirilayotgan bo'lib, ularga keng jamoatchilikning, ayniqsa yoshlarning qiziqishi tobora ortib bormoqda. Bu yilgi tadbirlar boshlanishi oldidan muzey jamoasi, adabiyotshunos olimlar va o'quvchi yoshlar Bo'zatov tumani hududida joylashgan Qoraqum Eshon qabristonidagi Berdaq shoirning qabrini ziyorat qildilar. Ma'lumotlarga qaraganda shoir ushbu qadamjoda dafn etilgan. Olimlar tomonidan uning va yaqin qarindoshlarining qabrlari topilib, bundan 4 yil oldin rekonstruksiya ishlari olib borilgan. Yig'ilganlar oldida so'zga chiqqan olimlar Qoraqalpoq xalqining iftixoriga aylangan buyuk shoirning hayot yo'li, o'z vatani uchun qilgan xizmatlari, undan bizga qolgan asarlari haqida batafsil to'xtalishdi. Bundan so'ng o'quvchi yoshlar Berdaq Qarg'abay o'g'li qalamiga mansub she'rlarni o'qib berishdi. Ta'kidlab o'tganimizdek, Qoraqalpog'istonda Berdaq kunlarini o'tkazish an'anaga aylangan. Bu yilgi tadbir davomida ilmiy anjumanlar, uchrashuvlar, ko'rgazmalar tashkillashtirildi. Shunday tadbirlarning biri shoir tavalludining 195 yilligiga bag'ishlanib, Maxtum quliga murojaat deb nomlanadi. Berdaqning danishmandligida sonda ko'zining tirisinda o'zining qo'shiqlarini uzoq asrlar davomida yashaytirganligini, xalqining kevlanish ayolligini bilib ketgan. Мәсен Бердімұрат халықты халық Бердақты жалғызындай көрер, жаннан жақсырақ деген қосығының сипатламасын бүгін көріп отырмыз. Бұл демек Бердақтың қосықларының халқымыздың кеуленін жай алып, халқымыздың бүгінгі тұрмысында жасап отырғанының бір мысалы. Біз бір хапте давамында әмелі ләжі өткерсек, оны Бердақтың бақшылық жолына, Бердақтан кейінгі Хүрліманның, Қаражанның бақсылық жолының үйренілуіне, сонымен бірге Бердақтың сөретлі көркі мүнерінде бірінші рет портретін ісілеген Қарақалпақстан қалық құдожнегі Бердақ атындағы мемлекеттік сыйлықтың лауреаты Қауендет Бердімұратовтың жеке көргізбесін аштық. Сонымен бірге біздің ілми теориялық конференциямыз Мақтымқұлыға мұражат деп аталды. Мақтымқұлыға мұражат не бұл? Біз Күнқожаны, Бердақты, Әжінязды, Өтешті оқып отырғанымызда Мақтымқұлға мұражат еткенлігін көреміз. Бұл демек өзінің алдындағы тұрған ұлы тұлға Мақтымқұлға болған олардың мұражаты еді. Айырма адамлар бұл қосықларды бәлкі Мақтымқұл жазған шығар деген гуманға да барады. Лекін олай емес. Мақтымқұлы біздің Қарақалпақстандағы Қарақалпақ жеріндегі бақсылардың репертуарында көп айтылған. Мақтымқұлының қосықлары. Мақтымқұлының қосықлары көп тараған, олардың жасау шариаты да ұсас болған. Сондықтан да Мақтымқұлының қосықларына тәсірленген, Мақтымқұлыны өзіне рухи ұстаз тұтынған шайырлар Мақтымқұлыға мұражат етіп, өзлерінің көкірегіндегі ниетлерін, арманларын айтып оған мұражат еткен. Тадбір давамында Қазақстан Республикасының Абай номыдағы Давлат музейі ходымлары хам видеоконференц алоха ордамыда сөзге чықып, Қарақалпоқ мұмтоз шойыры Бердақны Марказий Осио халқлары жүда яқшы білішіні ва оның ижоды білән яқындан таныш екенлігіні. Сонғы иыларда оның асарлары қошны давлатларда хам органылай отгенлігіні етроф еттілар.
Haqiqatan ham O'zbek shoiri Alisher Navoiyning, Turkman shoiri Maxtum Xulining, Qozoq shoiri Abayning, Qoraqalpoq shoiri Berdaxning o'zlaridan qoldirgan bebaho asarlari barcha turkiy zabon xalqlar uchun ulug' qadriyatdir. Ularni ilmiy jihatdan o'rganishga ham katta e'tibor qaratilmoqda. 19-chi asr Qoraqalpoq klassikalik shoir Berdax Qarğabay oğlunun dürütüşülüğü bizim bugünkü günümüzde de biz üçün bir ülgü mektebi, tərbiyə mektebi olub bolat desek qatelespeyimiz sebebi onun şığarmaları ulum atamzat meselelerine arnanğallığı hem mani mazmunga iyilengelliği menen bizim bugünkü jaslarımızda tərbiyelavımızda da ülken ähmiyetke iye. Sonun menen birge Berdax Qarğabay oğlunun dürütüşülüğü tek qanı 19-cı asır Qarağalpaq ədəbiyyatında emes belki türkü halk Qoraqalpoq ədəbiyyatında da keng qorunu iyi desek qatelespeyimiz. Sebebi şair özünün dürütüşülüğünde şıqız klasikalık dasturlarından ilhamlanıp, klasikalık şairlerin dürütüşülüğünden ədəbi təsirlenip, şığarmaların jazgallığı bizge məlim. Berdaxtın dürütüşülüğünü biz bugün kükünü ülken bir qızıqışılıq bilen üyrenip, sonu izertile batırıp, biz Qoraqalpoq ədəbiyyatının şengberinde emes, belki türkü halklar ədəbiyyatının şengberine de keng nen üyrenip atırbız. Mesela menin özümün doktorluk dissertasiyamda da Berdax şığarmalarını keng ilmitikarda hem onu özbek türkmen edebiyatlar menen salıştırmalı turdu izertilgen edim. Mine soluktan biz Berdax'tın keng köpçülükke jayılgan şığarmalarının mäni mazmunu bugünkü jaslar tärbiyelewimizde keng ähmiyetke iye ekenligin bilemiz. Muzey jamoasi tomonidan o'tkazilgan Berdax kunlari doirasida rassomlarning mo'y qalamiga tegishli asarlar ko'rgazmasi ham tashkillashtirildi. Buyuk shoirning simosini birinchi bo'lib yaratgan taniqli rassom Qavender Berdimuratovning ijod namunalari san'at ixlosmandlarida katta qiziqish paydo etdi. Rassom tomonidan Qoraqalpoq xalqining boshqa da tarixiy shaxslarining simolari yaratilgan bo'lib, bugungi kunda muzeylarda saqlanmoqda. Berdaxta birinchi suratligan ham Berdaxtın kim ekeni filosofiyalik jaqtan danışpan sifatında onu körsütü algan köp tanlawlardan ichinde birinchi bolup bunun portreti islenip sonu jeñip algan insan bolup atıladı. Sonu uşunda ol Berdax atındagı memleketlik sıylıktın laureatı, halk kudojugu, her türlü janrda kıl kalemin terbetken insan bolup isap. Misalı skulptura, müsünşü, portret, sonun kıyın belgili Qoraqalpoq jazuvçılarının kitaplarına, dürüstlüklerine suret bezegen, suretin, kto kitaplarının suretlerinin ömür boyu bezegen insan bolup hesaplanadı. Grafika, sonun kıyın Qoraqalpoq halkının milli kiyimi kalpaqtı hakiki islep koyuptu. Mazmuni va yo'nalishi bo'yicha turlicha bo'lgan asarlarida Qavender Berdimuratov voqea yoki obrazning ichki dunyosini ochib bera olgan. Uning o'z vatani va xalqiga bo'lgan munosabati, muhabbati yaratgan asarlarida o'z ifodasini topgan. Buyuk Qoraqalpoq shoiri Berdaxga olimlar Berdax Qoraqalpoq xalqining birinchi tarixchisi deya ta'rif berishgan. Uning Chajayra asari nafaqat Qoraqalpoq xalqining, balki boshqa da turkiy xalqlarning tarixi haqidagi ma'lumotlarga juda boy. Shoirning Xorazm, Amangeldi, Aydos bobo, Yernazar bi, Ravshan poemalarida Qoraqalpoq xalqining tarixi yoritilgan. Haqiqatda da Berdax shoiri Qoraqalpoq adabiyotining ulu baytiregi, ulu klassik shoiri. O'z davrini jirlagan, xalqning qami men qamini o'ylagan, dardin jirlagan, xalqning ko'rar ko'zi, so'ylar so'zi bo'lgan Berdax hamisha mangi jasaydi. Sebebi Berdax shoirining har bir chiqarmasini olib qarasangiz, bunda bir ulkan tarbiyalik ahamiyat bor. Xalqning dardi bor, xalqning mungi bor. O'z davrining bir ulu ataqli shoiri o'z davrinda bir haqiqatchil, realist shoir bo'ldi. Berdaxning qo'shiqlari tek qana Qoraqalpoq tilida emas, elimizning ko'pchilik tillarida, turkiy tillarida audarilib, Berdax orqali Qoraqalpoq xalqining, Qoraqalpoq millati tanildi. Berdaxni mana Qoraqalpoq xalqining birinchi tarixchisi deb aytadi. Shejireni bilmaydigan odamning o'zi yo'q bo'lsa kerak Qoraqalpoq xalqida. Sebebi shejire orqali Qoraqalpoq millatining, tek Qoraqalpoq millatining emas, butkul turkiy xalqlarining kelib chiqish tarixi so'z etilgan. Sonuchna Berdax mana usunday bir ulli
ұлы шығармалары менен Қарғалпақ әдебиетінің өзінде ұлы классик шайыр деген атаққа ие болды. Қарғалпақ әдебиетінде Бердахтың асарлары теран фальсафи ва дидактик мазмунге ега екенлігі білен ажыралып тұрады ва яшлар тәрбиесі да кәтті ахамият кәсіп етеді. Бердахт өзі яшаған дәуірдегі халқының kundalik hayota haqidagi haqiqiy haqqoniy manzarani yaratib beradigan she'rlar, poemalar yaratdi. Uning merosini o'rganish bo'yicha Najm Davqarayev, Abdusaid Faxriddinov, Ismoil Sag'itov va boshqa olimlar tadqiqotlar olib borgan bo'lsalar, bugungi kunda ham Qoraqalpog'istonning yetakchi oliy o'quv yurtlarining doktorlik va magistrlik ilmiy ishlarining mavzusi bo'lib qolmoqda.